Assalomu alaykum. Mana shunaqa yangilik bilan chiqyapmiz sizlarga. Alpaka o'ziga kelgan летучий панчо yimiz ranglari bilan bor. 5 xil rangda bo'ladi. Серый, mana bunimizda bo'ri rang deymiz, oq, to'q jigar rang и бежевый mana bunaqa. Размер lari 46, 48, 50, 52 gacha tushadi. Ichlari дублёнка li bo'ladi, knopkada ochiladi, cho'nchaklari ham bor mana. Xitoy mahsulot, доставка miz butun O'zbekistonga bor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini sizlarga katta chegirmada 360 ming so'm qilib beramiz. Agar bizani Instagram profilimizga, Telegramimizga подписка bo'lib qo'ygan bo'lsanglar va tanishlarga jo'natib qo'ygan bo'lsanglar mana shu videoni, sizlarga 360 ming so'mdan qilib beramiz. Manzilimiz Abu Saxiy masjidini podvali, T qator, 24-do'kon. Kelaverasizlar.